Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Behruz Xolmo'minov. Bugun biz siz bilan proxy serverlar haqida gaplashamiz va Node.js'da o'zimiz bitta proxy serverni ko'tarib ko'ramiz. Avvalambor proxy nimaligini bilishimiz kerak. Proxy bu, soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, bu siz va serverni aloqasini bog'lashda o'rtada vositachi bo'ladigan bir server hisoblanadi. Ya'ni, keling slaydni ochib olaman. Demak, mana bu rasmga e'tibor bering. Ya'ni, klient, endi bu siz, men yoki biror bir internetdagi foydalanuvchi bo'lishi mumkin. Biror bir internet saytiga yoki shu internetda joylashgan biror bir serverga murojaat qilyapti deylik. U serverga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishni imkoni yo'q bo'lib qolsa yoki imkoni bo'lsa ham, o'zini yoshirish maqsadida ham foydalanish mumkin. Tasavvur qiling, birorta sayt bloklangan, unga kirib bo'lmaydi, ya'ni uni IP adresi bloklangan. Siz bu vaziyatda qanday yo'l tutishingiz mumkin? Bu vaziyatda yoki VPN ishlatsangiz bo'ladi yoki biror bir proxy serverdan foydalanib unga tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Proxy server demak, o'rtada bu ham bitta kompyuter hisoblanadi aslida. Server bu bilamizki kompyuter. Demak, siz bu yerda serverga murojaat yo'llaysiz, qaysidir saytni yozasiz. O'sha saytni proxy server o'rtada turib, ya'ni siz va internet veb-sayti orasida o'rtasida turib, sizga javobini qaytaradi, ya'ni o'sha saytning ma'lumotlarini ko'rsataveradi. Odatda proxy server bo'lmaydi, ya'ni shunchaki brauzerni ochib biror bir saytni yozadigan bo'lsangiz, siz mana bu klientdan turib to'g'ri internet nashriga, ya'ni saytiga murojaat qilayotgan bo'lasiz. Proxy server orqali esa birinchidan bu anonimnostni ham oshiradi. Ya'ni siz IP adresingiz endi mana bu proxy serverning IP adresiga aylanadi. Ya'ni veb-sayt sizni to'g'ridan-to'g'ri IP adresingizni bilib ola olmaydi. Chunki o'rtada proxy server bor va bu vositachi orqali sizga murojaat qilyapti, ya'ni internet nashriga murojaat qilyapti. Shunday ekan, birinchidan bu anonimnostni oshiradi yoki ma'lumotlarni keshlab ham qo'yadi. Misol uchun biror bir sahifaga bir necha marta murojaat qilsangiz, undagi fayllar keshda saqlanadi, keshlanadi. Ya'ni bitta so'rovni 3-4 marta amalga oshirgan paytingiz har safar internet saytiga borib kelib uni qaytaravermaydi. Bir marta keshlab olgan narsasini, ya'ni informatsiya yoki biror bir ma'lumotini qaytarib beraveradi. Bu keshlashda ham qulay. Ikkinchidan esa bloklangan saytlarni ochish imkonini ham beradi. Keling endi biror bir soddaroq tilda misol qilib tushuntiraman. Misol uchun eng zo'r primer bu yerda, eng zo'r namuna ofitsiantni namuna qilib ko'rsatish mumkin proxy serverga. Siz biror bir restoranga keldingiz. Siz to'g'ridan to'g'ri oshpaz bilan albatta muloqotda bo'lmaysiz. Ya'ni oshpaz u yerda faqat ovqatini pishiradi. Sizga ovqatini olib berib keluvchi, sizdan zakazni oluvchi buyurtmani va uni oshpazga borib yetkazuvchi shaxs bu yerda ofitsiant hisoblanadi. Ofitsiant aynan mana shu proxy serverga yaqqol misol bo'la oladi. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Teoriya qismini tugatamiz. Endi esa praktikaga, ya'ni kod yozishga o'tamiz. Demak, Visual Studio kodini ochib oldim do'stlar, bitta yangi papkada. Keling, terminalni ochaman. Va terminalda yangi Node.js proyektini initializatsiya qilamiz. Buning uchun albatta npm init buyrug'idan foydalanamiz. npm init -e qo'yarsak, hamma savollarga yes deb javob beradi va bizga birdaniga package.json fayli generatsiya qilinadi. Keling, bizga kerak bo'ladigan paketlarni birdaniga o'rnatib olamiz. Bizga birinchi navbatda express kerak bo'ladi albatta. npm install express. Enterni bosaman, demak, expressni yuklay boshlaydi. Express yuklab bo'lindi, do'stlar. Keling birdaniga bitta serverni ko'tarib olaylik, bazaviy serverni. index.js degan markaziy faylni yaratib olamiz. Const bizga demak express paket kerak, express framework to'g'rirog'i. Require demak express deymiz va undan yangi instans yaratamiz. Const app degan o'zgaruvchiga expressni metodini tenglashtiramiz va keling bitta portda ishlaylik. app.listen qilamizda. Misol uchun 3000-chi portda uni eshitamiz. Keling console.logda console.log va console.logdan so'ng server running on port 3000 deb yozib qo'yaman. Tayyor. Davom etamiz. Keling proyektimizda public papka yaratamiz. Static papka qilamiz uni. Shuning uchun app.use metodi va express static degan metodiga murojaat qilib turib, o'sha public papkani ko'rsatib yuborishimiz kerak bo'ladi. Pass bilan ishlashimiz uchun bizga pass paketi yordamga keladi. Require demak pass tayyor va staticdan so'ng passning join degan metodiga murojaat qilamizda, unga hozirgi turgan papka dirname ni ko'rsatamiz va undan so'ng public papkaga, demak static papka maqomini berayotganimizni aytib o'tamiz. Tayyor bo'ldi. Endi esa keling public papkada bitta index.html fayl yaratib olaylik. index.html
bazaviy maketni yozamiz. Keling title ga shunchaki proxy deb yozaman. Undan so'ng bizga bitta form tag kerak bo'ladi. Form metodi get bo'ladi. Get. Undan so'ng esa action ga slash proxy deb yozaman. Va form tagini ichiga bitta label ochamiz birinchi. Label ga keling URL deylik. URL for ga label ni o'ziga esa URL address deyman. Undan so'ng input yaratamiz. Input, input type text bo'laveradi. Name ga URL deyman. ID si ga ham URL deyman. Keling, mana bu yerga break qo'yalik, br. Chunki bilamizki, label inputlar inline element hisoblanadi va bitta liniyaga yozib ketadi. Biz har birini alohida liniyaga yozishni xohlayotganimiz uchun br break tagini yozishimiz kerak bo'ladi va oxirida bizga bitta button kerak bo'ladi. Button type submit bo'ladi. Va shunchaki go to website deb yozamiz. Go to website. Kodni saqlayman. Bo'ldi, index.html ga boshqachimiz qolmadi. Va endi bu yerda bosh sahifa, ya'ni slash ga so'rov ketgan payti app.get so'rov deylik. Shunchaki slash ga biz o'sha index.html faylni qaytarib yuborishimiz kerak bo'ladi. Request response qilamizda. Strictly funksiya ochib turib, res.send file degan metodga murojaat qilamiz. Va biz bilamizki, public endi static papka, shuning uchun shunchaki slash index.html deb yozib qo'ysak kifoya. Kodni saqlayman. Bizga nodemon paketi ham kerak, do'stlar. Har safar serverni qaytadan ishga tushirmasligimiz uchun npm install -d, ya'ni dev dependency ga o'rnatayotganimizni bildiradi bu. Va nodemon paketi. Enterni bosaman. Tayyor, demak, nodemon paketi ham o'rnatildi. Endi package.json'da biroz o'zgarish qilamiz. Mana bu test degan yozuvni shunchaki dev deb o'zgartiraman, ya'ni development degan ma'noni berish uchun. Va index.js faylimizni nodemon orqali chaqiramiz. Nodemon index.js deb yozmasak ham bo'ladi. JS ni o'zi qo'yib olaveradi. Kodni saqlayman va endi ishga tushirib ko'ramiz. npm run dev buyrug'ini bosib enterni bosadigan bo'lsak, serverimiz ishga tushadi. Browserga qaytamiz endi. Keling, localhost 3000-portni ochaman. Ko'rib turganingizdek, URL address va go to website degan hech qanaqa stilga ega bo'lmagan HTML sahifamiz tayyor turibdi. Endi esa bevosita proxy serverni yaratishni boshlaymiz. Buning uchun bizga yangi paket kerak bo'ladi. Keling, serverni o'chirib turamanda, o'sha paketni o'rnatib olamiz. Paketning nomi npm install, demak, i deb yozsak ham bo'ladi. Shunchaki puppeter deb nomlanadi. Puppeter mi yoki to'g'ri talaffuz qiladigan bo'lsak, puppeter. Enterni bosamiz. Keling, o'rnatilguncha dokumentatsiyani o'qib ko'rishimiz mumkin. Google ga o'tamanda. Puppeter npm deb yozaylik. Puppeter npm. Proxy yo'q. Ochadigan bo'lsak, npm js.com saytida paket haqida dokumentatsiya berilgan bo'ladi, qanday ishlatish bo'yicha. Ko'rib turganingizdek, bu yerda require qilib import qilib olinadi. Birinchi navbatda brauzer yaratiladi. Bu Chrome bilan ishlaydi, do'stlar. Birinchi marta Puppeterni o'rnatayotgan bo'lsangiz, demak, Chromium degan qo'shimcha paketni ham yuklab oladi. 172 MB ekan. Shunga qarab ish qiling, do'stlar. Videoni ko'rayotgan paytingiz internet VIP bo'lgan joydan kirmagan bo'lsangiz, trafikingiz ketib qolishini inobatga olib qo'ying. Demak, 172 MB qo'shimcha yana sarf bo'lar ekan o'sha paketni o'rnatish uchun. Bu o'rnatilaveradi, biz yana saytga qaytamiz va ko'ramiz, do'stlar. Demak, browser degan o'zgaruvchi olib, Puppeterni launch degan metodga murojaat qilinar ekan. Undan so'ng page yaratiladi. O'sha qaysi veb sahifani, demak, proxy orqali ko'rmoqchi bo'lsak, sahifasini o'sha page ni yaratiladi. Browserga new page degan, demak, metodga murojaat qilinyapti. Hammasi asynchron funksiya, chunki Puppeter promise qaytaradi. Shuning uchun async await degan sintaksdan foydalangani qulayroq. Ular ham dokumentatsiyada shunaqa qilib ko'rsatishgan. Tayyor. Shundan so'ng page.goto degan metodga murojaat qilinadi va undan so'ng o'sha ochmoqchi bo'layotgan saytimizni yozamiz. Qaysi saytga murojaat qilmoqchi bo'lsak, o'sha saytni manzilini kiritar ekanmiz. Screenshot olsak ham bo'ladi bu orqali, ya'ni saytni rasmga olib olishingiz mumkin. PS-ga, demak, qayerdagi saqlashni ko'rsatib qo'yasiz, qanaqa nom bilan. Lekin bizga screenshot shart emas, biz shunchaki proxy orqali saytlarni ochib ko'rmoqchimiz. Va shundan so'ng await browser close qilib qo'yamiz. Event emitterda bu hodisa biriktiriladi. Agar close qilmaydigan bo'lsak, event emitterlarni limiti to'lib qolishi mumkin. Shuning uchun browser close bilan buni tugatib qo'yishimiz ham kerak bo'ladi.
Ko'rib turganingizdek, PDF formatda ham saqlash mumkin ekan saytni, PDF qilib. Juda ko'p metodlari bor, juda katta paket hisoblanadi, shuning uchun ham shunaqa yuklab olyapti. Ortga qaytamanda, davom etaman. Demak, bizga evaluate degan metod ham kerak bo'ladi. Evaluate orqali biz, keling bosaylik, menimcha GitHub ga o'tkazib yuboradi. GitHubda yaxshiroq misollar bo'lishi mumkin. Evaluate orqali o'sha qabul qilib olgan sahifamizni HTML ga parse qilib olsak bo'ladi. Ya'ni HTML qilib, qaytadan sahifani render qilishimiz mumkin bo'ladi. Orqaga qaytaman npmjs saytiga va ko'rib turganingizdek, dokumentatsiyasi ham ancha katta. Ko'p narsalarni amalga oshirish mumkin bu paket orqali. Saytni screenshotini olish mumkin, PDF formatda saqlash mumkin, ko'rib o'tganingizdek. Undan tashqari proxy sifatida foydalanish ham mumkin. Bizga hozir faqat proxyning o'zi kerak, hech qanaqa screenshot olib o'tirmaymiz. Keling, demak, sahifamga qaytaman va biz saytni nomini query parametrdan olamiz. Ya'ni mana bu yerga hozir saytni nomini yozib, biror-bir saytni nomini. Undan so'ng go to website ni bosadigan bo'lsam, menga mana bu yerda query parametr hosil bo'ladi. Misol uchun keling, o'zimning saytimni yozaman, behruz.ru deyman. Go to website ni bosadigan bo'lsak, mana do'stlar. Demak, /proxy, undan so'ng URL teng behruz.ru degan parametr turibdi URL adresimizda. O'shani query parametr orqali olib, mana bu yozilgan saytga, demak, proxy server orqali murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Orqaga qaytib qo'yaman, hozircha bu bizga kerak emas. Hozir mana buni o'chiraman. Paket ham o'rnatib bo'lindi. Endi tayyor. Keling, birdaniga import qilamiz endi uni. Const puppeteer. To'g'risi qanaqa talaffuz qilinadi bilmadim. Puppeteer yoki puppeter, muhimi bu emas, muhimi paket nomini to'g'ri yozsak bo'ldi. Puppeteer tayyor. Endi esa app.get orqali yangi root yaratamiz va rootimiz bu safar proxy bo'ladi. Xohlagan nomni berishimiz mumkin do'stlar, bu proxy bo'lishi kerak degani emas. Request va response parametrlarini beramiz callback funksiyamizga va so'rovimiz asinxron bo'ladi. Async sababi aytib o'tganimdek, puppeteer paketi promise qaytaradi. Shuning uchun async await sintaksisi bilan ishlashimiz qulayroq. Tayyor. Endi esa keling, query parametrdan URL ni olib olamiz destrukturizatsiya orqali. Demak, teng qilaman request.query. Request.query da URL parametri bor. Boya ko'rsatganim, ya'ni brauzerdagi o'sha so'rovdan keyingi URL parametri. Tayyor. Va tekshirib o'tib ketishimiz kerak. Agarda URL ga hech narsa kiritilmagan bo'lsa, shuning uchun inkor belgisini qo'yamiz da URL deb yozamiz. Return qilamiz. response.send fayl emas, sendni o'zi biror-bir message qaytarib yuborishimiz mumkin. Misol uchun no URL found deb. Hech qanaqa URL topilmadi. Tayyor. Aks holda else unda try catch blokini ochib olaylik, chunki asinxron so'rovlarda try catch bilan ishlash yaxshi praktika hisoblanadi. console.log errorni chiqarib qo'yaman va mabodo return qilib qo'yish kerak bo'lsa, return ham qilaylik. res.send qilamizda errorni yozib qo'yamiz. Tayyor, endi try ni ichiga o'tamizda logikamizni shu yerga yoza boshlaymiz. Birinchi navbatda ko'rib o'tganimizdek, bizga browser degan o'zgaruvchi kerak. U demak await puppeteer paketi va uning launch degan metodiga murojaat qilamiz. Undan so'ng page degan o'zgaruvchi kerak bo'ladi bizga. Keling, mana buni biroz pasaytiraman. Kod yaxshiroq ko'rinish uchun page va await qilamizda browserning new page degan metodiga murojaat qilamiz. Tayyor, page ham yaratilyapti. Endi await qilamizda o'sha page ni .goto degan metodiga murojaat qilamiz va goto ga sayt nomini yozishimiz kerak bo'ladi. Keling, orqa qo'sh tirnoqlar ochaman, backsticks deyiladi inglizchasiga. https/// qo'yamizda. Keyin dollarli figurali qavs ochib turib, o'sha URL o'zgaruvchini qo'yib yuboraman, ya'ni mana bu yerdagi request query parametrdagi URL ni qo'yib yuboramiz. Tayyor. Endi esa await qilamizda browserni close qilamiz. browser.close. Tayyor bo'ldi do'stlar. Kodni saqlayman va endi shunchaki return qilishimiz uchun bizga bitta dokument kerak bo'ladi. HTML dokument. Shuning uchun bitta let document degan o'zgaruvchi olaman, dokument va u await qilamiz. Page ni evaluate degan metodiga murojaat qilinadi va u ham callback funksiyasini qabul qiladi ichiga. Keling, shunchaki strelkali funksiya qilamizda document nuqta document element degan dokumentga
keling mana bu yerda t qolib ketibdi, shuni ham birdan yozaylik. Document, document element va uning outer html degan metodi bor. Outer html, ya'ni o'sha qabul qilib olgan ma'lumotini html sahifa qilib uzatish uchun foydalaniladi. Tayyor bo'ldi. Endi esa return qilamiz. Do'stlar, oxirida return response.send ga o'sha dokumentni berib yuboramiz. Dokument. Xo'sh. Menimcha tugatdik. Kodni saqlayman va serverni ishga tushiramiz. npm run dev. Enterni bosaman. Server running on port 3000 degan yozuv chiqdi. Endi brauzerga qaytamizda localhost ni ochamiz. Localhost 3000 ni ochaman. Sahifani keling yangilab olaman. Va biror-bir saytni yozishimiz kerak bo'ladi. Xabaringiz bor do'stlar, yangi O'zbekistonda yashayapmiz va aytib bo'lmaydi, ertaga bizga juda kerakli bo'lgan biror-bir sayt bloklanib qolishi ham mumkin. TikTok, VKontakte va shunga o'xshash saytlar misol qilib aytadigan bo'lsak, misol uchun YouTube aynan biz dasturchilar uchun juda kerakli platformalardan biri, juda ko'plab tutorial darslarini ko'rish mumkin YouTube orqali. Mabodo bloklab qolishsa, o'zingiz proxy server yaratib, kirib bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun keling yozamiz. Keling kun.uz ni yozaman, o'zimizning saytni yozamiz. Kun.uz. Juda ko'p bloklanib turadi bu sayt ham, ba'zi-ba'zida ortiqcha gapirib qo'yishganda. Go to website ni bosamiz. Va mana do'stlar, proxy orqali saytni ochib oldik. Lekin ko'rib turganingizdek, sayt dizayni, ya'ni CSS fayllarini to'g'ri o'qimayapti. Buning sababi bor, sababini ko'rsatib o'taman. Mana buni yana joyga qaytaraylik. Hozir isledovat elementni bosadigan bo'lsam, ya'ni dev tools ni ochib, network ga o'tamiz do'stlar. Va yana bir marta shu so'rovni amalga oshiraylik. Sahifani bir yangilab yuboraman. So'rov proxy url ting kun.uz degan saytga boryapti. Ya'ni request urlimiz, e'tibor bering, localhost 3000-inchi port, ya'ni bizni serverimiz, local serverimiz. To'g'riroq, local hostimiz deylik. O'shanga so'rov ketyapti. Undan so'ng proxy va so'roq url ting kun.uz. Mana bu qizil bo'lib qolgan so'rovdagi yozuvlar, keling yana ham biroz kattartiray, hammaga yaxshiroq ko'rinish uchun. Bunga o'tadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, localhost 3000 ni assets degan papkasini qidiryapti. Undan so'ng yana qanaqadir papka, styles va vendor css ni ushbu yo'l bo'yicha qidiryapti. Vaholanki, bizni localhostimiz 3000 da bunaqa papka yo'q. Bizga mana bu aynan kun.uz degan mana bu saytdan so'ng o'zi slash qo'yib, o'sha yerdan qidirish kerak bo'ladi. Shuning uchun CSS fayllarni topolmagani uchun faqatgina HTML holatda ochilyapti sayt. Buni to'g'irlashimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana bu style, font CSS va undan tashqari bir qancha CVG, rasm formatdagilarni ham assets degan papkadan qidiryapti. Ya'ni keling tezda to'g'irlab olamiz. Buning uchun kodga qaytaman va bizga yangi bitta paket kerak bo'ladi, chunki biz absolute pastni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi, absolute yo'lni. Buning yo'lini tezroq buni tezroq amalga oshirish uchun Absolutify degan paket bor. O'shani o'rnatib olamiz. Har doimgidek, keling mana bu terminalni biroz kattartiraman va yozaman npm install Absolutify paket nomi, enterni bosamiz. Yuklanish boshlanadi. Yuklab bo'lindi. Endi esa bemalol uni mana bu yerga import qilamiz. Const keling nomini replace deyman, ya'ni o'zgartiradigan replace require absolutify paketi, absolutify. Tayyor. Xo'sh, endi uni qayerga yozamiz? Mana bu dokument qilgan joyimizda, keling pastga tushaman va dokumentni document teng deyman, replace, replace degan hozirgina import qilgan bibliotekamiz, undan dokumentni yozamiz. Birinchi parametr sifatida document, ikkinchi parametr sifatida esa URL manzilni yozishimiz kerak bo'ladi. Keling orqa qo'shtirnoqlar ochamiz yana bir marta. Proxy bo'ladi. Proxydan keyin so'roq URL teng va dollarli figurali qavs ochamizda URLni split qilamiz do'stlar. Split. Va har bitta slash bo'yicha split qilib massivlarga ajratamiz va 0-chi elementini qo'yib qo'yamiz mana bu yerga. Tayyor bo'ldi. Kodni saqlayman. Hozir nima qilganimni tushuntiraman do'stlar. Veb-saytga qaytamiz. Bizga assets degan papkani localhost 3000 imizdan qidirdi. Esingizda bo'lsa, mana bu yerdan qidirdi, lekin u yerda bizda assets yo'q. Assets mana bu yerda bo'lishi kerak. Assets. Ya'ni biz ushbu proxy URL'ni massivga parse qilib yuboramiz, split orqali massiv qilib olamiz va massiv qilgandan keyin har bitta elementini slash orqali ajratib olamiz. Misol uchun assetsdan keyin so'ng yana qanaqadir styles degan papka bo'lishi mumkin. Har bittasi keyin mana bundan boshlab har bittasi alohida-alohida element hisoblanadi. Shunday ekan 0-chi element qaysi bo'ladi? 0-chi element mana bu bo'ladi. Chunki birinchisida turibdi, massivlar esa sanog'i 0 dan boshlangan uchun 0 ga mana bu to'g'ri keladi. Ya'ni biz assets degan so'zni localhostimizdan keyin qilmasligimiz kerak. Mana bu holatda bo'lmasligi kerak.
Aynan, o'sha proxydan so'ng bo'lish kerak. Shuning uchun 0-elementini qo'yib qo'yamiz o'sha yerga. Mana shuning uchun mana bu yerda split qilib 0-elementini yozib qo'ydim. Tushundingiz deb umid qilaman. Kodni saqlayman va endi yana qaytadan npm run dev orqali saytni ishga tushirib ko'ramiz. To'g'rirog'i serverni ishga tushirib ko'ramiz. Demak, qaytaman va keling mana bu assetslarni o'chirib tashlayman va kunuzga yana qaytadan murojaat qilamiz. Biroz, demak, qotadigan jarayon bu. Proxy bilan ishlaguncha server agar yaxshi ishlamayotgan bo'lsa, proxy qilib ishlatish qiyinroq bo'ladi. Mana do'stlar, endi esa saytni, CSS-larni va rasm fayllarini ham ko'rgan holatda yaxshiroq qilib ochyapti. Ko'rib turibmizki, butun kun.uz saytini hozir kuzatib turish imkoniyatiga egamiz proxy orqali. Ya'ni e'tibor bering, saytimizni manziliga biz hozir local hostimizda turibmiz hali ham. Hech qanaqa saytda emasmiz, lekin kun.uzni ko'ra olyapmiz local hostimiz orqali. Istagan saytimizni ko'ra olishimiz mumkin, nafaqat kun.uz. Endi bu misol uchun bo'ldi. Keling, o'chiramanda. Boshqa sahifalarga ham o'tib ko'rsak do'stlar, hozir. Misol uchun jamiyatga bosamiz. Jamiyatga bosadigan bo'lsak, aynan o'sha jamiyatning ssilkasini mana bu kun.uzdan so'ng o'zi joylashtirib ochib berish kerak bo'ladi. Biroz kutamiz. Va mana do'stlar, jamiyatga o'tdik. E'tibor bering, URL manzilimizga kun.uzdan so'ng slash qo'yildida news, kategoriya va jamiyat degan URLga murojaat qilyapti va jamiyat uchun joylashtirilgan yangiliklarni bemalol o'qishimiz mumkin bo'ladi. Bu aynan kun.uzni o'zini saytini kopiyasi. kun.uz deylik. O'ziga ham kiraylik. Ko'rib turganingizdek, xuddi shu tartibda ochmoqda kun.uzni o'zi ham. Farq shundaki, biz bunga proxy orqali murojaat qilyapmiz. Ya'ni mana bu murojaatimizda biz aynan local hostimizning IP adresi orqali murojaat qilyapmiz. Ya'ni buni siz qanaqadir serverga joylaydigan bo'lsangiz, masalan, Heroku, Gam yoki o'zingizning serveringiz bo'ladigan bo'lsa, biror VPS yoki VDS serverga joylashtiradigan bo'lsangiz, aynan o'sha IP orqali saytga murojaat qiladi. Ya'ni saytingizni kun.uzni IP'si boshqa bo'lgan bo'lsa ham, uni o'zi orqali filtr qilib o'tkazib, klientga qaytarib beradi. Bu nafaqat saytlarni olishda ishlatilishi mumkin, biror bir faylni yuklab olishda ham shunday foydalanish mumkin. Masalan, uchun oldinlari TASX serverlar bo'ladi. Hozir ham bor, lekin TASX unchalik ham ma'nosi qolmadi, chunki anchagina internet VIP bo'lgan paketlar chiqib ketdi ko'plab provayderlarda va TASX'ni ma'nosi bunday qolganda yo'qoldi. Lekin oldinlari, masalan, o'z saytidagi, o'z domenidagi saytlarni ko'pchiligi TASX serverda joylashgan bo'lardi va ulardan yuklangan biror bir fayl yoki saytni, demak, tashrif buyurganimiz uchun hech qanaqa trafik sarflanmasdi va biror bir faylni, TASX bo'lmagan faylni, to'g'rirog'i TASX'da joylashmagan faylni yuklasak, masalan, katta bo'ladigan bo'lsa, 1 GB yoki 2 GB'lik fayl bo'ladigan bo'lsa, shuncha trafik ketib qolardi. Lekin biror bir TASX'da joylashgan proxy server topsak, uni proxy orqali xuddi TASX'dan yuklagandek yuklab olishimiz ham mumkin bo'lardi. Shunda ham ishlatiladi proxylar. Umid qilaman, sizga tushunarli bo'ldi do'stlar, o'zimizning proxymiz. Bemalol siz ham praktika qilib yaratib ko'rishingiz mumkin. Agar darsim yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, unga izohlar qoldirishni ham unutmang do'stlar. Agar kanalimga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Siz uchun kerakli, sifatli kontentlarni chiqarishda davom etaman. Barchangizga rahmat do'stlar. Keyingi videolarda, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.